Kun.uz Qozog'istondan qaytayotgan vatandoshlar o'zi bilan shaxsiy ehtiyoji uchun qanday mahsulotlarni olib o'tayotganiga qiziqib, Toshkent tumanidagi Navoiy Qoplonbek chegara postida bo'ldi. Да. Nimaga aynan Qozog'istondan olasiz? Bu yerda arzon de. Kolbasalar arzon. Jinlar arzon. Bu mana 42 ming olgan bo'lsam, bizada 100 ming, 90 ming. Ayting, nima qilaylik? Ruxsat beradi. Kolbasa, молоко, "Щедрое лето" lar ruxsat beryapti. 5 kilo go'sht ruxsat beryapti. Arzon uchun olib kelaman. 5 kilogacha go'shtga ruxsat bergan. "Щедрое лето", saryog'larga. U yoqda narsalar arzon ekan, bir ikkita narsalar olib qaytyapmiz a. Kolbasa oldim, keyin konfetlar oldim. Ular arzon ekan, 44 mingdan ekan kolbasalari. A bizada juda qimmat. O'shaning uchun keyin tapochkalar oldim. 35 mingga tapochka bor ekan judayam. 12 mingdan shortilar oldim. Oqsuv degan joydan. O'sha yerda arzon magazinlar bor ekan. Ha, mana mahsulot olyapmiz. Doim olasizmi Qozog'istondan? Har doim olamiz, yaxshi. Nima olasiz? Shokolad, vafli, konfet, mana yogurtlardan olamiz. Nimaga Uyga. aynan Qozog'istondan? Sifatli yaxshi. Sifatli. Narxlari qanday? Narxlari yaxshi, arzon. O'zimizga nisbatan arzon.